Bu robot erkin fikrlash qobiliyatiga ega bo'lib, ChatGPT algoritm asosida muloqot qila oladigan gumanoid robot. Figura nomli amerikalik startap Figura bir robotini ommaga ko'rsatdi. Bu robot OpenAI bilan hamkorlikda ishlashadi. Unga kamera o'rnatilgan bo'lib, atrof muhitni tahlil qilish imkonini beradi. Ammo chinakam ajralib turadigan xususiyatlardan biri bu uning ChatGPT algoritm tufayli erkin fikrlash qobiliyati. Hey Figure 1, what do you see right now? I see a red apple on a plate in the center of the table. Great, can I have something to eat? Sure thing. Great. Can you explain why you did what you just did while you pick up this trash? On it. So I gave you the apple because it's the only edible item I could provide you with from the table. Great. So, based on the scene right now, where do you think the dishes in front of you go next?